barchaga, sizlar bilan Aymet Tim. Urologik darslarimiz 3-chi darsi. Urologik kasalliklar semiotikasi va diagnostikasi. Bugun sizlar bilan urologiya faniga, urologiya kasalliklariga kirish qismidan boshlaymiz. Har xil patologik simptomlar, laborator hamda instrumental tekshiruv usullari haqida gaplashib o'tamiz. Bugungi rejamiz ushbu sferadagi og'riq simptomlari Siydik chiqarishning buzilish holatlari, ya'ni umumiy dizurik holatlar, urologik kasal bor bemorlarni subyektiv va obyektiv ko'rig'i haqida hamda laborator va instrumental tekshiruv usullari haqida gaplashamiz. Xo'p, og'riq. Og'riq har bir organ uchun xos bo'lib, aynan urologik kasalliklar uchun, ya'ni buyrak va quyi siydik chiqarish yo'llari har xil darajadagi zararlanishlar tufayli sodir bo'ladigan simptoma kompleks hisoblanadi, umumiy simptom hisoblanadi. Xarakteristikasi bu hozirgi berilayotganlari umumiy holatdagi xarakteristikalar. To'mtoq og'riqlar, surunkali buyrak kasalliklari uchun xos bo'ladi. O'tkir og'riqlar, buyrak sanchig'i, o'tkir siydik tutilish holatlari uchun og'riqlar bo'ladi. Lokalizatsiya, og'riq xarakteristika bilan birgalikda o'zining lokalizatsiyasiga ega bo'ladi. Aynan og'riqni asosan lokalizatsiyasi bu lumbar soha, ya'ni bel soha, bu umumiy buyrak kasalliklari uchun xos soha hisoblanadi. Hamda suprapubikal sohalar, qovoq kasalliklari uchun xos, ya'ni siydik tufayli yallig'lanish kasalliklari uchun xos. Perineum, peraneal sohada og'riqlar bo'lishi asosan quyi siydik chiqaruv yo'llari kasalliklari uchun xos bo'ladi. Aynan prostata bezi, seminal vazikulyar kasalliklar, ya'ni urug' pufaklari kasalliklari, undan tashqari turli xil oraliqdagi mushaklar, miyozitlari yoki nevritlari, yoki dumg'aza nervi nevritlari uchun xos holat hisoblanadi. Endi bir-bir bilan differensial diagnostika qilishimiz uchun. Uretra kasalliklari, aynan shu peraneum sohaga irradiatsiya tufayli sodir bo'ladigan siydik nayi turli xil darajadagi kasalliklar. Ushbu simptoma kompleks, ya'ni buyrak kolikasi, buyrak sanchig'i deb nomlangan simptoma kompleks aynan juda ham kuchli o'zini yetakchi o'rinda tutadigan simptomlar, og'riq simptomlar ichida yetakchi o'rinda tutadigan holat hisoblanadi. Bu bir patologik holat, kasallik emaski, yuqori siydik yo'llarini umuman siydik nayi, jomchalar yoki pielouretral soha umuman qovoq tashqi siydik chiqaruv naylari to'liq bloklanishi natijasida sodir bo'ladigan siydikda o'tkir buzilishi, siydik chiqishini o'tkazib buzilishi va natijada o'sha sohada qayerda bo'lsa, masalan yuqori sohada yoki siydikning yuqori qismida, o'rta 3dan 1 qismida, quyi 3dan 1 qismidagi qovuqda, qovuqda infravezikal obstruksiyalarda asosan quyi sohalarda yoki uretra kasalliklarida uretradagi obstruktiv kasalliklarda qayerda bo'lsa, o'sha yerdagi kuchli sanchuvchi og'riq bilan kechuvchi bir patologik holat hisoblanadi. Sabablari endi urolitioz ko'p ehtimollar bilan urolitioz hisoblanadi. Ya'ni buyrak siydik tosh kasalliklari. Siydik chiqaruv yo'llari burmalari, strukturalari. Bu ham tug'ma va ortirilgan bo'lishi mumkin. Anatomik hamda fiziologik strukturalarimiz mavjud. Siydik chiqaruv yo'llarini allergik shishi, umuman allergik yallig'lanish hisobiga sodir bo'ladigan, ko'proq ular medikamental yallig'lanishlar hisobiga sodir bo'ladigan holat hisoblanadi. Qon quyuqalari, mukus, shilliq to'planishi yoki yiringli massalar ko'proq ikkilamchi holat bo'lib, asosan siydik oqimi bilan birgalikda siydik oqimiga monand ravishda harakatlanadigan, demak yuqori buyrak hamda jomchalar yoki kosachalar yoki kichik kosachalarda bo'ladigan patologik yiringli protseslar natijasida sodir bo'ladigan holat hisoblanadi. Aksar holatlarda mana 80-90%larda endi o'rtacha protsent qilib statistikada olingan buyrak kolikasi sababi urolitioz, ya'ni nimani siydik tosh kasalligi. U nefrolitioz bo'lishi mumkin, uretrolitioz bo'lishi mumkin. Xavf omillarini ham keladigan bo'lsak, xavf omillari ham turlicha bo'ladi. Bular uchun endi tam irsiyat bo'lishi mumkin. Urolitioz endi bilamiz, uni ham darslarda keyinchalik gaplashib o'tib ketamiz.
Urelitsios irsiyat ko'proq ustunlik turadi xavf omillarida, provokator omillarida. Surunkali suvsizlanish, gipersinik holat. Umuman selektiv konsentratsiyasining oshishi natijasida turli xil konkrementlar hosil bo'lish protsessi ham tezlashib ketadi. Metabolik kasalliklar, endi dismetabolizm deb aytamiz. Shulardan biri mana podagra. Shunga misol. Undan tashqari anormal tuzilishlar. Avvalgi darsimizda aytib o'tilgan turli xil darajadagi sidik rivojlanish nuqsonlari, sidik buyrak rivojlanish nuqsonlari, sidik yo'l rivojlanish nuqsonlari, umuman bir so'z bilan aytganda sidikda normal passajga xalaqit beruvchi har qanday omillar. Endi 10% deb aytiladi, 10% qismini tashkil etadigan holat pielokalitsial tizimdagi yallig'lanish protsesslari, pielonefritlarda aytyapmiz asosan. Buyrakdagi gipoplastik protseslar, osma jarayonini misolda olib aytyapmiz. Endi tuberkulyoz yallig'lanishlar, shikastlanishlar, travmalar nazarda tutib aytilyapti. Mexanik bosim o'tkazilishi, ya'ni atrofdagi organlarda tomonidan ezilishi. Allergik autoimmun protseslar. Klinikada og'riq dominant bo'ladi. Kutilmagandagi og'riq, mana внезапно bo'ldiymiza bel va gipoxondriumdan boshlanadi. Qaysi tomonni zararlanishga ko'ra chap yoki o'ng gipoxondrium. Sidik yo'llari bo'ylab suprapubikal hamda inguinal chov sohalariga, tashqi jinsiy a'zolarga, sonni ichki yuzalarga tarqaluvchi og'riqlar. Demak, og'riq irradiatsiyasi shu joylargacha tarqalishi mumkin. Sidik chiqarishini kuchayishi sidik yo'lidagi og'riq bilan birgalikda keladi. Sidikda kuchanib chiqarish va shu bilan birga shu chiqish mobaynidagi og'riq bilan birga parallelda kelish holati ham kuzatiladi. Undan tashqariga ekstra renal simptomatikalariga endi dispeptik holatlar, doimiy ko'ngil aynishlar, qusishlar, 1-2 martalik ichak parezlari, defekatsiya bilan birgalikda kelishi yoki paradoksal ich ketishlar shunaqa holatlar ham birgalikda keladi. Endi quyi sidik chiqaruv yo'llaridagi og'riqlar, quvoq sohasidagi og'riqlar, asosan buyrak, sidik yo'llari, prostata bezi, uretradagi yoki ayollar jinsiy a'zolaridagi, perineum sohasidagi to'xima organlaridagi og'riqlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Surunkali kasalliklarda quvoqda og'riq doimiy bo'lishi kuzatiladi. Doimiy to'mtoq, sust og'riqlar bo'ladi. Quvoqda o'tkir yallig'lanish kasalliklarida siyish bilan birgalikda og'riqda kuchayish, progressiv og'riqlar kuzatiladi. Ko'pincha sistitlarda yoki surunkali pielonefrit aktiv fazalar holatda shu so'roq bo'ladi. Tashqi sidik chiqaruv kanalidagi og'riqlar yallig'lanish protsessi hisobiga sodir bo'ladi. Uretritlar hisobiga, bir so'z bilan aytganda, siyishni boshida, oxirida og'riqlar bo'lish, endi ichki uretra, tashqi uretra qayerda bo'lishiga qarab, prostatik shastdagi holatmi, shunga baho berishimiz mumkin. Og'riq o'tkir va uretritlarda og'riq o'tkir bo'ladi. Shuning uchun o'tkir uretrit deymiz-da. O'tkir achishuvchi, sanchuvchi og'riqlar bilan xarakterlanadi. Surunkali uretritlar o'zi surunkali uretrit kam uchraydi. Asosan o'tkir bakterial yoki virusli uretritlar ko'p uchraydi. Surunkali holatdan bo'ladi. Undagi og'riq ash kuyish hissiga o'xshagan, achishib kuyish hissiga o'xshagan og'riqlar bo'ladi. Mana bu yerda ham mana qo'shimcha travmalar, misol qilib aytilgan dori moddalar ta'sirida og'riqlar bo'lishi. Ya'ni beta-laktamlar bilan zaharlanish paytida, siyakgan paytida chiqayotgan og'riqlar beradi sidik yo'llarida. Aynan tashqi palovichlarning tashqi yuzasida og'riqlar kuchli uzatiladi. Yoki o'sha terisidagi allergik, hozir aytdik, allergik yallig'lanish hisobiga ham bo'lishi mumkin shu yerdagi og'riqlar. Endi umumiy qilib olinib aytilyapti. Xo'p, ikkinchi simptoma kompleksimiz dizurik holat. Endi dizurik bu katta tushuncha. Buni alohida ikkiga bo'lib olishimiz mumkin. Sidik ajratishining miqdori o'zgarishi hamda sifatli o'zgarishlar. Shu narsalarni ham alohida klassifikatsiyalarga bo'lib olamiz. Xo'p, sidik chiqarishning miqdori o'zgarishi. Birinchi navbatda poliurik holat haqida gaplashamiz. Poliuriya, ya'ni poli ko'p, uriya siyish, ya'ni ko'p siyish. Sidik chiqarish chastotasining oshishi.
Sutkalik diuriyazda 2, 2 yarım, bazen 3 litreden köpeyip geçişi. Sutkalik diuriyazda. Köpünce tissit, sürünkeli piyoy nifrit. Ötkül büyüre geçiş maçılık poliurik fazası da. Ondan taşkarı poliurik halatlar ekstra arenal keserliklerde. Kantli diabet, kantsız diabet, yürek kan damarı keserlikleri, opke hipertenziyası sağayış davrada. Poliurik halat kuzatılar kısa müddetli. Yok ki ciğer, hepatoz keserliklerden poliurik halatlar kuzatılar. İkincisi oligouriye. Oligo. Prefiksimiz kemayış degan ma'noni bildiradi. Normaga nisbatan siyish chastotasini 2 barobar kamayishi. Sutkalik diurez 500 ml'dan oshmaydi. Sutkalik diurez. Ko'pincha surunkali buyra yetishmovchiliklari terminal fazasida, oxirgi fazasida oliganurik fazamiz bor. Aynan oligouriya holatda kuzatiladi. Qovoqni neyrogen kasallikda, neyrogen qovoq sindromida shu holat kuzatiladi. Undan tashqari fiziologik oligourik holatlar issiq nam klimatda aynan siydik ajralishni kamayishi, organizmda suv yo'qotilishi faqat terlash va nafas olish hisobiga sodir bo'ladi aynan shu holatlarda. Yo bo'lmasa har xil ichak dispepsiya holatlari, ya'ni ich ketishni misol qilishimiz mumkin, disbakterioz holatlarida aynan ko'p ichi suv ketadi, shuni hisobiga siyish kamayadi. U ham endi boshqa ekstra renal patologik holatlarga misol bo'ladi. Xo'p, anuriya. A prefiksimiz yo'q degan. Demak, siyishni yo'qligi, ko'p joyda adashilinadi. Umuman siymay qo'yadi bemor. Lekin yo 50 ml baribir siydik ajratadi sutkada. 50 ml'dan ko'p bo'lmaydi sutkalik diurezimiz. Shuni anurik holat deymiz. Endi buni 4 ta turimiz bor. Anuriyani A renal turimiz. Pre-renal turumuz, renal hamda post-renal turlarımız var. Endi A-renal. Büyüreklər yoxligi hisobiga siymasligi. Bu ham endi tug'ma rivojlanış nuqsoni hisoblanadi. A-renal. Nu artırılgan. Yani nefrektomik holatdan keyin. Endi baribir iki tomonlama nefrektomiya bu juda kam uchraydi. Deyarli bo'lmaydi bu holat. Bu holat letallik bilan tugaydi. Asosan endi tug'ma rivojlanış nuqsonlari haqida gap ketyapti bu yerda. Pre-renal. Pre buyrak geçe bo'lgan holat, ya'ni buyrak geçe asosan qon tomirlarga bog'liq anuriya. Shokovaya sostoyaniya, shok holatlarida, yoki massiv qon yo'qotganimizda organizmdan yoki gipotonus holatda umumiy qon bosimi pasayib ketish holatlarida, yurak yetishmovchilik kasalliklarida, umuman buyrak arteriyalar trombozida, tromboembolik holatlarida kuzatiladi, ya'ni arteriya aferentsisga qonni yaxshi yetib kelmaslik natijasida shu holat yuzatiladi, anurik holat. Renal endi parenximatoz. Aynan buyrakka bog'liq holat. Buyrakda o'zini parenximasini yallig'lanishi, o'tkir yoki surunkali glomerulonefritlar, surunkali glomerulonefritda oxirgi terminal fazamiz oliganurik holatlar aynan shu davrda kuzatiladi yo bo'lmasa interstitsial nefritlarda, lupus nefritlarda umuman nefrit kasalliklar haqida gap ketyapti bu yerda. Endi postrenal postrenal anuriyalarımız endi obstruktiv. Umuman yuqori hamda quyi obstruktiv uropatiyalar shunga misol bo'ladi. Ko'pincha quyi siydik yo'llarining turg'un yoki noturg'un shu joy jumlasini ham qo'shib ketaylik. Bloklanish hisobiga siydik ajralishini juda ham kamay. Asosan bu xavfli o'sma kasalliklarida kuzatiladi. Bundan tashqari yana bir qancha miqdoriy belgilar nimalarimiz bor, patologik sindromologik sindromlarimiz bor. Shularni ham bilib chiqishimiz kerak. Nokturiya, nikturiya, obsuriya, stranguriya, polyakuriya. Har bir haqida qisqacha tezlik bilan to'xtalib o'tamiz. Yana bir qator ko'rinaveradi. Nokturiya, tungi diurezning ustunligi. Значит, kunduzgidan ko'ra tungi diurez ustun bo'ladi. Tungi poliurik deb nomlanishi ham mumkin. Ikkinchi nomi tungi poliuriya. Yurak qon tomir kasalliklari qandli va qandsiz diabetda kuzatiladi. Nikturiya nima? Ha, nikturiya bo'lsa tundagi diurez. Ko'pchilik shuni farqiga borishda ozgina qiynaladi. Nokturiya demak, tungi diurezning ustun bo'lishi kunduzgiga nisbatan, a nikturiya bu tundagi diurez. Aynan kechqurun tunda siyish. Aynan siyish aktining tunda bo'lishi. Bemor tunda ko'p bezovta bo'lishdan shikoyat qiladi sizga. Piyolonefrit
surunkali yurak yetishmovchiligida ko'proq kuzatiladigan nik turli holatlar. Yo bo'lmasa, nerv endokrin kasalliklarida ko'proq kuzatiladi. Obstruksiya. Kechikkan diurez deymiz obstruksiyani. Kechki deganda kechqurungi emas, kechikkan diurez. Suyuqlik qabul qilgandan so'ng bir kun yoki undan ham ko'proq vaqt, bir necha kundan keyin juda ham uzoq muddat emas, endi bir kun, bir yarim kun nazarda tutib aytilyapti. Vaqt davomida ko'p miqdorda siyish. Siyishda kech bo'lishi. Jigar, medosti bezi, gipofiz, shunga o'xshash organlar, adrenal hamda tiroid bezlar disfunksiyalik holatida ko'proq uchraydi. Absurdiya. Stranguriya siyish paytida og'riq bo'lishi. Ko'proq sistitlar hamda uritritlar uchun xos. Poliakuriya tez-tez oz porsiyadan ko'p marta siyish. Aynan pielonefrit va sistitlar uchun xos klinik belgi hisoblanadi. Endi bundan tashqari sedik tuta olmaslik degan ham bir nimamiz bor. Sindromologiya bor. Bu ham bitta sedik chiqarish istagi bo'lmagan holda sedikning majburiy ravishda yo'qolishi. Sedik bir so'z bilan aytganda sedik tuta olmaslik. Bu ham chin soxta sedik tuta olmaslikka bo'linadi. Chin sedik tuta olmaslik anatomik yaxlitligi buzilmaydi. Sidik yo'llarida hech qanaqa anatomik defekt bo'lmaydi u yerda. Shunchaki sidik tufayli sfinkterlar yetishmovchiligi tufayli yuzaga keladi. Soxta sidik tutolmaslikda turli xil darajada tug'ma nuqsonlar, klapanlar yetishmovchiligi, umuman uretradagi hamda qovoqdagi yoki tashqi uretradagi tug'ma nuqsonlar natijasida asosan sirkulyar mushaklar yetishmovchilik displastik holatlarda kuzatiladi. Imperativ sidik tuta olmaslik degan narsa ham bor. Oddiy sidik tuta olmaslikdan farqli ravishda imperativni pozitiv deymiz. Bu nazoratsiz siyish. Haliga o'zini kontroldan tashqariga chiqib ketib qoladi. Siyishni boshqara olmay qoladi. Masalan, ko'proq bolalar uchun xos bu bolalardagi simptom. Masalan, o'yin o'ynayotgan paytda yo bo'lmasa viktorinali ishlar bajarayotganda yoki hayajonlanganda jamoat joyida o'zini ushlab tura olmagan holatda ko'p miqdorda siyib qo'yadi bolalar. Asosan shular haqida. Ishuriya siydikni ushlab turish. Bu ham siydik dizurik holat. Siydik pufagini to'liq bo'shata olmaslik bilan namoyon bo'ladigan kasallik. Siydik ushlab qolish holati. Siyayotgan paytda siydik ushlab qoladi. To'liq bo'shata olmaydi siydikni. Siydik yana siyish istagi paydo bo'lishi mumkin yoki umuman siyishni xohlamaslik hissi ham paydo bo'lishi mumkin. Bu narsada. Ko'proq nerv va endokrin tizimasi kasalliklari bilan bog'liq. Albatta, urogenital yallig'lanish kasalliklari ham bu yerda turadi. Genital deyapmiz, значит, bu yerda prostatani ham hisobga olib qo'yishimiz mumkin. Surunkali prostatit holatlarida. Enurez to'shakni xollash deb yozdik. Endi kechqurun to'shakni xollab qo'yish holati. Bu ham bolalar uchun va o'rta yosh odamlar uchun ham xos. Bolalarda endi nevrologik sindromlarda, turli xil darajadagi endokrinologik kasalliklarda, sidik yo'llari yallig'lanishida umuman asha intoksikatsiya payti hisobiga sodir bo'ladigan holat hisoblanadi. Bunda sizilib chiqadi sidik. Uyqusining ichida sizilib past bosimdan sizilib chiqadi. Ba'zan tomchilar chiqishi mumkin adenomalarda ayniqsa striktur holatlarda. O'tkir siydik tutilishi. Bu ham bir o'tkir jarayon, to'satdan paydo bo'ladigan holat. Siyish istagi paydo bo'ladi. Siydik pufagini to'lganligini ham his qiladi. Unga plus o'sha qovoq sohada, suprapubikal sohalarda og'riqlar ham bo'ladi, lekin siya olmaydi. O'tkir siydik tutilishi deb aytamiz aynan shu holat. O'tkir obstruksiyalar natijasida sodir bo'ladigan holat yosh kattalarda bor. Aynan prostata bezi xavfsiz giperplaziyasini og'ir stadiyalarida, ya'ni hajman kattalashganda shu holat kuzatiladi. O'tkir holatda siyalmay qoladi. Bemor umuman yomon holatda bo'ladi. Ayniqsa shu ardab o'ziga xos artapnechis pozasi bo'ladi. Siyolmaslik holati. Besaramjon bo'ladi bir so'z bilan aytganda.
Bu asosan shu prostatit yoki o'sha surunkali prostatit nazarda tutyapmiz yoki o'sha DGPJ va qisman holatda siydik tosh kasalligida ham shu holat bo'ladi. Aynan siydikda uretraga, tashqi siydik chiqaruv kanaliga tiqilish hisobiga yoki zadniy uretraga yoki передний uretraga tiqilib qolish hisobiga sodir bo'ladigan holat aynisi. Demak, siydikning sifatli o'zgarishlari. Siydikning sifatli o'zgarishlari bu bir qatorda siydikni laborator tahlili hisoblanadida. Shuning uchun ham hozirgi ikkita rejamizni parallel o'tib ketamiz. Siydikni laborator tahlili haqida ham gaplashib o'tamiz. Xo'p, sifatli o'zgarishlar chunki aynan siydik tarkibidagi moddalarda bir-biriga nisbati hisoblanadi. Siydikni me'yoriy ko'rsatkichlari har birimiz vrach bo'lib ishlayotganimizda qo'limizga siydik analizi keladi, umumiy siydik tahlili. Shuni dastavval me'yoriy holatlari haqida ko'rib chiqsak, keyin unga qarab o'zgarishlarni o'rganamiz. Demak, siydikning rangi hammamizga ma'lum, salamon jo'ltoy, ya'ni sariq somon rangda bo'lishi, shaffofligi, prozrachnost bo'lishi siydikda. Hidi o'rtacha o'tkirlikka ega bo'lishi. pH 7-4-7 oralig'ida bo'lishi. Nisbiy zichligi bo'ladi. Udilniy desimiz 1012-1022 gram na litr ko'rinishda bo'lishi. Oqsil glyukoza, keton donachalari, gemoglobinlar bo'lmasligi kerak normada. Eritrositlar lekin bo'ladi. Eritrositlar bir ko'ruv maydonida 3 tagacha ayollarda, bitta ba'zan 2 tagacha erkaklarda aytib o'tilgan. Leukotsitlar, leukotsitlar ham ko'ruv maydonida ayollarda 6 tagacha norma hisoblanadi, erkaklarda 3 tagacha norma hisoblanadi. Epiteliy hujayralari 7-10 tagacha norma hisoblanadi ko'ruv maydonida. Silindrlar, tuzlar, bakteriyalar bo'lmasligi kerak. Xo'p, birinchisi siydikning nisbiy zichligi haqida gaplashamiz. Siydikning nisbiy zichligi bu izostenurik holat, ya'ni normadagi holati 1012-1025 gramdan litr tashkil etadigan holat izostenurik holat. Aynan kanalchalardagi reabsorpsiya protsesslarini buzilishi natijasida sodir bo'ladigan holat. Ya'ni bu yerda ionlar hamda suv aynan shularda reabsorpsiya faoliyati buzilishi tufayli sodir bo'ladi. Ya'niki suvning reabsorpsiyasi oshib ketishi siydikda konsentratsiyasini oshib ketishiga olib kelsa, ionlarda reabsorpsiyasini oshib ketishi siydikda konsentratsiyasini pasayishiga olib keladi. Gipostenurik, gipirstenurik holatlar hisoblanadi. 1002-1012 oralig'ida kuzatilishi gipostenurik holat, 1030 dan baland bo'lib ketishi gipirstenurik holat hisoblanadi. Qachon oshadi? 1030 dan qachon ko'payadi? Qandli diabetda. Glomerulonefrit, nefritik sindromda. Ya'ni уже nefritik sindromda уже aminokislota, glyukoza, oqsillar hatto paydo bo'ladi siydikda. Shular hisobiga ham siydikda zichligi oshib ketadi. Antibiotiklar qo'llanilganda, diuretiklar qo'llanilganda organizm kam suyuqlik ichganda yoki ko'p suyuqlik yo'qotganda xususan diareya hisobiga yoki terlash hisobiga yuqori issiq temperaturada. Homiladorlar toksikozida. Toksik moddalar siydik orqali ham chiqish hisobiga. Endi pielonefrit sistitlarda albatta. Qachon gipostenurik holat bo'ladi? Qandsiz diabetda. Endi bu vazopressinga bog'liq holat. Qandsiz diabetda ko'p siyish natijasida buyrak yetishmovchiligi holatlarida umuman filtratsion faoliyati ham reabsorpsion faoliyati ham buzilish hisobiga. Ko'p suv ichganda diuretiklarni boshqa ayrim turlarida lups diuretiklar hisobiga sodir bo'ladi. Ko'p suv ichganda albatta. Bu narsani endi siydik tekshiruvi aniq natijaga olish uchun zimniy chi tahlilini o'tkazish kerak, sutkalik diurezni miqdorini 8 stakanli proba qilib o'rganishimiz kerak. Buyraklar faoliyatiga aniq tashxis qo'yishda yordam beradi. İçəkən suyuz bilən, çıxarətkən suyuqliyiz nisbəti örgənilədi. Sidikdə pH muxıbda, sidikdə nordonligi, yəni kislotnusligi haqqıda 4-7 oralıqda bu norma xüsablanadı. Qaçan kəməyədi, kəməyişi və artış xalatları. Kislota şıxar muazanat büzülüş nəticəsində. Metabolik alkaloz. Aynən 7-dən kəməyib geçişi səbəb olar.
surunkali buyrak yetishmovchiligida, buyrak kanalchalari atsidozida, kaliy miqdorini ortib ketishida, parat gormon qondagi titrini oshib ketishida, o'simlik kletchatkalarini ko'p iste'mol qilganda, hammasi ishqoriy muhit hosil qiladigan moddalarda, endi yuqorida sanab o'tilgan hamma ishqoriy muhit ko'payib ketadi deydikda. Uzoq muddatli davriy ravishda qusish holatida. Siydik chiqaruv ayrim kasalliklarda, ureaplazmozlarda, mikoplazmaning ureaplazma turlarida. Adrenalin, nikotinamidlardan foydalangan holatda. Endi albatta rakovi holatlarda, o'sma kasalliklarda. Metabolik atsidoz. Nordonligini oshib ketishi metabolik atsidoz hisoblanadi. Qonda kislota miqdori, ishqor muvozanatining buzilishi. Kali darajasini kamayishi, suvsizlanish, ochlik, qandli diabet, yuqori harorat, umuman metabolik kasallik hisoblanadi qandli diabet. Juda ko'p narsalarga sabab bo'lib kelyapti. Ham kamayishiga ham, ham ko'payishiga. Preparatlar aspirin, metionin, diakarb preparatlar qo'llanishi, ko'p go'sht iste'mol qilish holatlari. Aynan kislotli muhitni oshishiga sabab bo'ladi siydik tarkibida. Muhim ko'rsatkichlarimizdan biri protein uriya, proteinlarni oshib ketishi siydik tarkibiga yoki albumin uriya ham deb qo'yamiz. Siydikda oqsil paydo bo'lishi, protein urik holat. Normada 0,133 gram na litr gacha norma hisoblanadi. Pielonefrit aktiv fazasida surunkali pielonefritlarda ayrim holatlarda 0,66 gram na litr bu oqsil iplari yoki aminokislotalar, quyi molekulali aminokislotalar deyishimiz mumkin, lekin bu to'laqonli oqsil bo'la olmaydi. Glomerulyar membranani filtratsion o'tkazuvchanlik buzilishi hisobiga kelib chiqadi. Har doim ham sizga oqsil bo'lishi buyrak zararlanishidan dalolat bermaydi. Ya'niki, quyidagi holatlarda umuman fiziologik holatlar mavjud, ya'ni jismoniy zo'riqish, uzoq muddatli jismoniy harakat, ko'p oqsilli mahsulotlar iste'mol qilish, bilamiz shamollash, o'tkir respirator kasalliklarida avj paytida ko'p terlaganda va homiladorlarda fiziologik holatda proteinuriya kuzatiladi. Chin proteinuriya hamda soxta, yolg'on proteinuriya ham kuzatiladi. Buyrakka bog'liq bo'lgan proteinuriya chin proteinuriya, buyrakka bog'liq bo'lmaganda esa soxta proteinuriya. Parenchimatoz interstitsial buyrak kasalliklarida, nefritlarda barcha turida. Glomerulonefritni aytib o'tib ketdi, interstitsial lyups nefrit, pielonefrit. Aytdik hozir 0,66 gram na litr. Homiladorlar nefropatiyasida ham zaharli moddalar bilan zaharlanganda. Buyrakka bog'liq bo'lmagan holatlar allergik yallig'lanish holatlarida, oq qon kasalligida, epilepsiya xuruj paytida, surunkali yurak yetishmovchilik va jigar yetishmovchilik holatlarida kuzatiladi. Leukocit uriya. Bu ham muhim bir ko'rsatkichlardan, siydikni sifatli ko'rsatkichlardan hisoblanadi. 0,3-0,6 erkaklar va ayollardagi farqi. Yuqorida aytib o'tdik. Leukocitlar umuman immun hujayralari hisoblanadi. Значит, immun hujayralari qachon qonga yoki siydikka chiqadi? Asosan qonga chiqadi va u filtrlanib siydikda ham paydo bo'ladi. Qachonki yallig'lanish protsessi, yallig'lanish o'chog'i paydo bo'lsagina, значит, qondan leukocitlar, himoya faktorlari chiqadi. Sabablariga keladigan bo'lsak, pielonefritda umuman yallig'lanish protsessi bor. Siydik tosh kasalliklarida, siydik tosh kasalligida ham aynan ikkilamchi pielonefritda, ya'ni kalkulyozn pielonefrit deb aytamiz, ikkilamchi holatda bu ham sabab bo'ladi. Sistitlarda, uretritlarda umuman boshqa bir kasal ayollarda vulva vaginit kasalliklarida, umuman ekstra renal yallig'lanish kasalliklarida bo'lishi mumkin, gastritlarda bo'lishi mumkin, miyozitlarda, nevritlarda, anginalarda, gaymaritlarda, OIRS ulbo kasalligi yallig'lanish borki, u yerda qondagi umumiy qon tahlilida ham leukocitoz neutrofiloz bilan birgalikda oshadi, shu bilan birga siydikda ham leukocit uriya holati kuzatiladi. Gematuriya, gemaqon erkaklar va ayollarda 0,1-0,3 gacha normada uchrashi. Odatda uchramaydi qon tarkibida, lekin qandaydir darajada buyraklarda yallig'lanish, zararlanish natijasida paydo bo'lishi mumkin. Ko'payishining sabablari, asosiy sabablaridan o'tkir glomerulonefrit, nefrotik sindrom,
Albatta nefrotik sindromda proteinuriya, gematuriya birgalikda kelishi. Buyrak infarkt, buyrak tosh kasalliklarida. Aynan buyrak tosh kasalliklarida quyi sidik yo'llarini zararlab shikastlanish natijasida kuzatiladigan makrogematurik holat. Mikro hamda makrogematuriyalar mavjud bo'ladi. Makrogematuriya yaqqol sidik rangining o'zgarishi, vizual ko'rishingiz mumkin. Sidik tosh kasalligi hozir aytganimizda. Pielonefritlarda ba'zan surunkali pielonefritlarda, sistit uritritlarda gidronefrotik transformatsiyalanganda, endi sidik tosh kasalligining muhim asoratlaridan biri. Va ayrim dori vositalarida, yo bo'lmasa qon suyultiradi, uzoq muddatli antikoagulyant terapiya qilinganda. Sidik rangi mikrogematuriyada siz ko'zingiz bilan ko'rmaysiz. Shu sap sarig' bo'lib turaveradi. Lekin mikroskop ostida ko'rasiz. Mikroskop ostida aynan ko'riniladi. O'tkir va surunkali glomerulon nefritda, interstitsial nefritda, surunkali pielonefrit aktiv fazasida uchrashi mumkin. 3 stakanli proba o'tkaziladi. Aynan gematuriyani aniqlashda shu 3 ta 3 stakanli probada har bir ta stakanda qaysi stakaniga si har bir stakanga si deb ko'riladi bemor va qaysi stakanda rangi o'zgarishiga qarab patologik jarayon qayerda kechganligiga baho beriladi. Ya'ni initial gematuriya, ya'ni sidikning birinchi porsiyasidagi gematuriya ko'proq quyi sidik yo'llari, sistitlar va uretritlar uchun xos. Terminal gematuriya oxirgi porsiyasidagi gematuriya deb terminal fazada. Quvuqda sidik fugin bo'yin kasalliklarida, orqa uretral va prostata bezi kasalliklarida uchraydi. Hamda total gematuriya uzatiladi. 3-chi stakan to'la qizil rangga kirishi. Butun bir sish akti mobaynida sodir bo'ladigan yuqorida va pastki hamma jarayonda o'z ichiga oladi. Hamma patologik jarayonda o'z ichiga oladi. Bu ko'proq nefrit, glomerula nefritlarda ham asosan o'sha parenxima yallig'langanlik hisobiga sodir bo'ladi. Buyrak o'smalarida, sidik nayi o'smalarida ko'proq uchraydi. Bir necha bir sinamalarimiz bor. Aynan sidik tarkibidagi leukotsit va eritrotsitlar bir-biriga nisbatiga qarab, albatta hozir gematurik ustunlik kelyaptimi, leukotsiturik forma ustunlik kelyaptimi, shunga qarab kasallikka tashxis qo'yishda kerak bo'ladigan Nechi parenka, Adiskakovskova sinamalarimiz, Zimnitskiy sinamalarimiz yuqorida aytgan. Steingeimer, Malbin hujayralari shularni ham bilib o'tishimiz kerak. Nechi parenka sinamasi 1 ml sidikdagi eritrotsit leukotsit silindrlar nisbati. Ya'ni eritrotsitlar 1000 ta, leukotsitlar 2000 ta, silindrlar 20 tani oshmasligi kerak. Nechi parenka sinamasi shuni nimasi bir-biriga nisbati o'zgarsa, unga qarab yo bu kasalda ko'proq glomerula nefritga tortyapti, yo bo'lmasa pielonefritga tortyapti degan tashxis qo'yishimiz mumkin. Shubhaga kelishimiz mumkin. Adiskakovskova bu ham mohiyati bir xil, faqat sutkalik diurez tarkibidagi eritrotsit leukotsit silindrlar nisbati o'rganiladi. Buyrak konsentratsion faoliyatini boshqarish uchun Zimnitskiy sinamasi sutkalik diurezni olish. Har 3 soatda yig'ilib boradi sidik porsiyasi, yig'ilib boradi. Yig'ilib borish bir sutkadagi sidik hisoblanadi. Osmotik suyultirish konsentratsiya qilish qobiliyatini saqlab turganda, alohida qismlarda sidik miqdorining ishligi o'zgaradi. Steingeimer, Malbin hujayralar bu faol leukotsitlar, sidikdagi faol leukotsitlar, ya'ni faol neytrofillar hisoblanadi. Buni borligi sidikda aynan pielonefrit uchun taxmin pielonefrit uchun hisoblanadi aynan bu sinama. Silindrlar normada bo'lmasligi kerak sidik tarkibida. O'zi nima buyrak to'qimasida aynan kanalchalarida, buyrak kanalchalarida patologik vaqtda paydo bo'ladigan silindr jismlar, mayda askolkalar degan bo'laveradi. O'zin tarkibiga oladigan elementlarga ko'ra silindrlar ham turlicha xil bo'lishi mumkin. Eritrotsitlar silindrlar, kesma hujayralar, oqsil tarkibli silindrlar. Shunga ko'ra ular donador, ya'ni granulyar silindrlarga, gialinsimon silindrlarga, eritrotsitlar silindrlarga bo'linib ketadi hozir aytganimiz. Endi bizda ko'proq uchraydigan sidikda biz ko'proq kerak bo'ladigan gialinli silindrlar, donador, granulyar hamda mumsimon silindrlar ko'proq uchraydi. Gialinli silindrlar buyrak kanallari orqali birlamchidek o'tish paytida qayta sintezlana olmagan
Birlam sidikdan qonga qaytib o'tmagan oqsildan hosil bo'ladigan silindrlar hisoblanadi. Pielonefrit, surunkali o'tkir glomerulonefrit, gipertoniya diuretik preparatlar qabul qilganda sodir bo'ladi. Paydo bo'ladi sidikda. Donadorlar, ushbu turdagi silindrlar buyrak kasalliklarining ichki yuzasini qoplab turuvchi hujayralarning shikastlanishi natijasida paydo bo'ladi sidikda. Bu ham albatta glomerulonefrit, pielonefrit virusli kasalliklar qurg'oshindan zaharlanish shunaqa holatlarda kuzatiladi. Mumsumon silindrlar, wax silindr, gialin yoki donador silindr buyrak kanallarida uzoq vaqt turish natijasida o'zining ximiyaviy tarkibini o'zgartirib mumsumon holatga o'tib qoladi. Demak, surunkali holatdagi kasalliklar, surunkali glomerulonefrit, surunkali pielonefrit kasalliklarida buyrak amiloidi o'zi umuman surunkali kasalliklar uchun xos hisoblanadi. Xo'p, bakteriuriya bakteriya paydo bo'lishi sidikda. Yana biz ya'ni biz qachon bakteriya uriya deymiz? 1 ml sidikda 50 va 100 ming bakteriyani bo'lishi bakteriyuriya holat deyiladi. 50 mingdan kam uchrashi bu soxta bakteriyuriya deymiz. Shunaqa holatlar kuzatiladi. Pnevmatoriya. Sidik bilan birga havo yoki gazlar chiqishi. Bu ko'proq oqma kasalliklarda svishchevaya bolezn. Genita urinar kasalliklarda, ya'ni vezika rektal oqmalarda demoqchi edim, vezika rektal yoki ayollarda, qizlarda ko'proq shunaqa ana nima rekta vaginal oqmalar yoki rekta uretral oqmalar kuzatiladi. Aynan shu holatda qorin ichki bosimi hisobiga havo sidik bilan birga pufakchali bo'lib chiqishi holat kuzatiladi. Lipouriya, lipo yog, sidikda yog paydo bo'lishi. Anan uzun naysimon suyaklar jarohatlanish natijasida kostni mozgda sidik qonga va plazmaga so'rilishi, o'tishi va sidik orqali chiqishi hisobiga sodir bo'ladi. Gidatit uriya, ekinokok gidatitlarining paydo bo'lishi sidikda. Spermatoriya, prostatoriya, ya'ni spermani sidik bilan birga chiqishi, yoki prostata suyuqligini sidik bilan birgalikda chiqishi. Spermatoriya umuman ereksiyasiz, ereksiyadan tashqari holatda, jinsiy aloqadan tashqari holatda suyuqligini chiqishi surunkali prostatitlarda yo bo'lmasa markaziy nerv tizimasi orqa miya zararlanish kasalliklarida ko'proq uchraydi. Prostatoriya yani prostatitlarda asosan surunkali holatda prostatitlarda kuzatiladi. Tuzlar. Tuzlar qachon paydo bo'ladi? Oksalat tuzlarimiz bor, gipurkislotani kristallari bor, fosfatlar, sidik kislota, mochevaya kislotalar kuzatiladi organizmda. Normal holatda kuzatilmaydi, sidikda bo'lmasligi kerak tuzlar. Oksalat tuzlar qachon paydo bo'ladi? Vitamin C ga boy mahsulotlar iste'mol qilganda, pielonefrit kasalligida, qandli diabet, etilen glikol bilan zaharlanish holatda. Kristallar. Benzoin kislotasi bo'lgan mahsulotlar yovvoyi bodom, brusnika, chernika, umum yagodalar iste'mol qilganda, kislosladkiy yagodalar iste'mol qilganda ko'proq sodir bo'ladi. Qandli diabet, ichak disbakteriyoz, jigar yetishmovchilik holatlari. Fosfatlar, ko'proq fosfat moddalar baliq mahsulotlari tarkibida bo'ladi. Baliq go'shti, baliq yog'i, ikrasi, undan tashqari sut, kefir, tvorog, pishloq hammasida fosfat moddalari ko'p bo'ladi. Sidik kislota tuzlarimiz ko'proq tanani suvsizlangan holatlarida oqsil mahsulotlarni ko'p iste'mol qilganda, go'sht, baliq, dukkakliklarda, podagra kasalligida, metabolik kasalliklarda, surunkali buyrak yetishmovchiligida sidikda paydo bo'ladi. Xo'p, bu jadvalimiz normal sperma suyuqlik tarkibi hisoblanadi. Aynan patologik holatdan avval normalini ko'rib chiqishimiz kerak. Ko'rsatkichlar hisoblanadi. Har birimiz qo'limizga tekkan o'sha ko'rsatkich varog'iga qarab turib, endi bizda odat bo'lib qolgan yonida stolbida normal holati ham bor. Undan tashqari normal o'zimizga kerak pointlarni bilib olishimiz muhim o'rin turadi. Spermalar, umuman sperma suyuqligining miqdori 3-4, 5 ml-gacha chiqishi kerak. Rangi kulrang oq rangda. Yopishqoqligi 0-1-0.5 sm. Hali qo'l bilan uni laborator vrach amalga oshiradi. Cho'ziluvchanligida endi qo'lda ushlab ko'rilganda cho'ziluvchanligi. pH miqdori 7-7.6.
Spermatozoidlar umumiy konsentratsiyasi 60 million drop na mililitr. Ya'ni 1 mililitr 60 milliontacha bo'lishi kerak. Eyakulyatdagi spermatozoidlar umumiy miqdori 150 milliondan kam bo'lmasligi kerak. Bizga bu yerda trik spermatozoidlar muhim ahamiyatga ega. Trik spermatozoidlar hamda harakatchan spermatozoidlar muhim ahamiyatga ega. 80-90%. 70% ham olsak bo'ladi. Faol harakatlanuvchi, kam harakatlanuvchi va harakati buzilgan spermatozoidlarga ham bo'linib ketadi. Faol harakatlanuvchi diskinetik holatda, akinetik holatda, gipokinetik holatdagi hozirgi aytganlarimiz 70-90% da tashkil etish kerak faol harakatlanuvchilar. Harakatlanmaydiganlar 10% dan oshmaslik kerak. Kam harakatlilar 20% dan oshmaslik kerak. Endi morfologiyasiga keladigan bo'lsak, normal morfologiyalik hamda degenerativ formasi ham bor. 85-90% tashkil qilish kerak normal morfologiyali, ya'ni boshchasi, tanasi, dumi va ustidagi ortiqchasi, akromial uchi. Shuni hisob, shular normal morfologik xususiyati tashkil etadi 90%, 85-90% tashkil etish kerak. Boshidagi patologiya, tana, ularni ham bir qator ko'rsatkichlarini ko'rib chiqasizlar. Leykotsitlar bir ko'ruv maydonida 10 tagacha bo'lishi norma hisoblanadi. Leykotsitlar agar uni oshib ketadigan bo'lsa, o'sha sidik jinsiy a'zolar, ya'ni moyaklarda yo bo'lmasa prostata, moyak bilamiz, sperma urug' suyuqligi prostata suyuqligini aralashib chiqadi. Demak, buni tarkibida ham prostata suyuqligi bor. Prostata yallig'lanishini ham bir qator nazarda tutib qo'yishimiz mumkin. Eritrotsitlar bitta, ikkita uchrashi norma hisoblanadi. Sperma aglutinatsiya. Mana shu narsa biz uchun muhim, ya'ni spermatozoidlarda aglutinatsiyalanmagan holatda erkin harakatlangan bo'lish kerak. Biz bevosita video monitoring qilib ko'rganimizda, video mikroskop orqali ko'rganimizda harakatlanayotgan, aktiv harakatlanayotganlar ko'rishimiz kerak. 2ta, 3ta, ba'zan 10 tagacha spermatozoidlar bir-biriga birlashib, yopishib qolgan holatlar ham bo'ladi, aglutinatsiya holatlari hisoblanadi. Bu endi bevosita moyakdagi trofikani buzilishi, u yerdagi har xil distrofik holatlar, yani yo bo'lmasa yallig'lanish holatlar, kasallanish yoki vitamin yetishmovchiligi yoki umumiy spermatogenezdagi buzilishlar haqida o'ylab ko'rishimiz mumkin. Shunga ko'ra patologik holatlarni ham ko'rib chiqishimiz kerak. Aspermatizm, jinsiy aloqa vaqtida urug' suyuqligini chiqmasligi. Aspermiya, eyakulyat tarkibida spermatozoidlarning bo'lmaslik holati. Oligozoospermiya, teratozoospermiya, nekrospermiya degan holatlarimiz bor. Azoospermiya, eyakulyat tarkibida yetilmagan spermatozoidlar bo'lishi. Oligozoospermiya, o'sha 60-70 milliondan kam bo'lishi, 1 million, 1 mililitr suyuqlik tarkibida. Patologik spermatozoidlar bo'lish teratozoospermiya deyiladi. Nekrospermiya harakatsiz spermatozoidlar ko'p bo'lish. Akinospermiya, gemospermiya, astenozoospermiyalar bor. Harakatchanligi 50% dan kam bo'lish, gemo yani qon bo'lishi. Akino a yo'q, kino harakat. Harakat yo'q spermatozoidlar bo'lishi. Shu holatlar ham kuzatiladi. Bundan tashqari hozirgi kundagi aynan surunkali prostatitlar, prostata bezi adenoma holatlari uchun muhim ko'rsatkichlar PSA analiz. Prostate specific antigen. Prostata bezi normal va yoki saraton hujayralari tomonidan ishlab chiqariladi. Rak hujayralari tomonidan. Bu doimo rak hujayralari tomonidan ishlab chiqarmaydi. Xavfsiz giperplastik holatlarda yoki surunkali prostatitlarda ham PSA faoliyati kuzatiladi. Bu ham laboratoriya tekshiruvi hisoblanadi. Umum kongress kelishilgan holatda 4 nanogram taqsim mililitrdan oshmasligi kerak. Oshishi mumkin. Bu ham individual hisoblanadi. Yoshga bog'liq, erkaklarning yoshiga, o'smir pubertant yoshmi u yoki andropauza paytidagi odammi yoki prepubertant yoshmi, uni ko'rgan paytimizda e'tibor berishimiz kerak. 10 gacha, 10 nanogram taqsim mililitrgacha
va ham norma deb olingan ayrim adabiyotlarda undan balandi endi patologik hisoblanadi. Lekin umumiy olib qaraganda 4 nanogram taqsim mililitr bu norma hisoblanadi. Nosh bitadigan bo'lsa, keyingi tekshiruvlarga yo'llanma qilishimiz kerak. Hatto bu yerda dobrokachественный гиперплазия простаты железа bo'lishi yo bo'lmasa prostatitlarga gumon qilishimiz holat kuzatiladi. Kasallik bor bemorlarda tekshirish, qadamma-qadam tekshirish usuli. Xo'p. Diagnostik usullar, ya'ni tekshiruv usullarida biz ikkita katta guruhga bo'lib olamiz. Albatta subyektiv tekshiruv hamda obyektiv tekshiruv. Subyektiv tekshiruv o'z tarkibiga nimalarni oladi? Shikoyatlar, bemorda shikoyatlari hamda anamnezlari, morbid anamnez vidi. Obyektiv tekshiruv bo'lsa, undagi status presence, ya'ni umumiy status bemorning umumiy holati. Organ va organlar sistemasidagi umumiy holatlar. Laborator hamda instrumental tekshiruv usullari. Demak, shikoyatda umumiy shikoyatlar nimalar bo'lishi mumkin? Birinchi o'rinda dominantlik qiluvchi og'riq shikoyati xarakteri, lokalizatsiyasi va irradiatsiyasiga e'tibor beramiz. Yuqorida gaplashdik. Dizurik holatlar, miqdor yoki sifat dizuriyasi. Dispepsik holatlar. 3-chi hamda 4-chi punktimiz bu ikkilamchi shikoyatlar hisoblanadi. Ko'ngil aynish, qayt qilish, ishtahasizlik, umum ichak, meda va ichak dispepsik holatlari. Undan tashqari spastik og'riqlar, qorindagi spastik og'riqlar, irradiatsiya natijasida sodir bo'ladigan. Umum toksik belgilar. Umum temperaturaning ortishi, qaltirashlar bilan kelishi, tahikardiya, tahipnoya, tahipuls, ensefalopatiya, o'sha intoksikatsiya belgilari umuman olib qaraganda shu holatlarni hisobga qo'yishimiz kerak. Demak, fizikal tekshiruvlardan birinchisi buyraklarda palpatsiya qilish. Boshqa organlar singari buyraklarni palpatsiya qiladi. Dastavval qorinda oldingi devorini 9 ta palpator regionlarga bo'lib chiqishimiz kerak. Shu 2 ta liniya bikastal, liniya bispinal liniyalar tufayli epigastrik, umbilikal hamda gipogastrik zonalarga bo'lib olamiz. Hamda musculus rectus abdominis tashqi qirrasi bo'ylab arcus costi'dan boshlab vertikal ikkita liniyamizni o'tkazganimizda bizda hosil bo'ladi 9 ta regionlar hosil bo'ladi va aynan shu regionlarda fazoviy joylashuviga ko'ra nimalari organlarda topografiyasi, lokalizatsiyasi aniqlanadi. Aynan bu hozirgi bizi kasalliklarimiz uchun biz uchun asosiy topografiya gipogastrik zona yoki suprapubikal zona deymiz. Yo bo'lmasa o'ng yoki chap lateral zonalar. Yoki chap lateral zona yoki orqa tomondan orqa belda bel zonasi orqa zonalar deb ataladi. Sog'lom odamda o'rtacha normostenik tipdagi odamda buyraklar palpatsiyalanmaydi. Ozg'inlarda umuman hali yog' qavati kamroq gipostenik konstitutsional tipdagi odamlarda past segmentlarini palpatsiya qilishimiz mumkin. Qachon yana palpatsiyaga qo'lga uriladi? Demak, u yerdagi yallig'lanish protsessida buyrakda hajman kattalashish holatida buyraklarda yo bo'lmasa gidronefrotik transformatsiyalarda palpatsiyada urinishi mumkin. Palpatsiyalar bimanual hamda ikkala qo'l bilan bir vayakaga parallelni yoki bimanual usulda palpatsiya qilinadi. Pozasiga qarab palpatsiyalar xilma-xil bo'ladi. Masalan, shalqancha yotganda, orqa bilan yotgan holatda ko'proq palpatsiya qilinadi. Iloj boricha qorin mushaklarini tarangligini kamaytirish maqsadida tizza bukiladi. Bu boshqa organlar uchun ham umumiy holat hisoblanadi. Bukilib bemorda agar o'ng tomonda buyrak palpatsiya qilish boshqacha, tak chap tomonda boshqacha. Agar o'ng buyrak palpatsiya qilayotganda chap qo'l bel qismidan orqa tomondan ushaladi. O'ng qo'l bilan qorinda olgi devori qo'rg'alar qirrasi bo'ylab chuqur palpatsiya qilinadi. Ya'ni umuman Abrassov usulida, Strajewski Abrassov usulida 4 komponentli palpatsiya qilinadi. Qarama-qarshi buyraklar aksincha. Qorinda oldi devori semiz, yog'dor insonlarda, odamlarda, qorni bor odamlarda qaysi zararlangan buyrakka qarab turib,
qarama-qarshi tomonga yotkiziladi. Yotkizilgan holatda, yon tomonidan yotkizilgan holatda yon tomonlama palpatsiya amalga oshiriladi. Bu ham xuddi shu ketma-ketlikda chap yurak teshilgan o'ng tomonida, o'ng buyrak teshilgan chap tomoni bilan yotadi. Xuddi o'sha üstünde turgan oyoq tizza bo'g'imi bilan bükülgen holatda bo'ladi. Napryajeniyani kamaytirish maqsadida. Tika turish, tika turib palpatsiya ham amalga oshiriladi. Tika turgan holatda biroz oldinga egiladi bemor, oyoqlar bükülmaganligi hisobi oldinga egilish bilan bu qorinlarda mushaklar tanangligi kamaytiriladi. Sidik pufagini palpatsiya qilish suprapubikal zonalarda amalga oshiriladi asosan. Bir vaqt o'zida ikkala qo'l bilan birgalikda bimanual palpatsiya qilinadi. Palpatsiya sidik pufagi to'lali paytda ham bo'shatilgan paytda ham amalga oshirib ko'proq sidik pufagini bo'shatishimiz kerak avvalo. Perkussiya. İkinci fizikal tekshiruv usulimiz buyraklar perkussiyasi. Doim hammamiz esimizga keladi. Perkussiya deganda pasternatskiy simptomi. Значит, pasternatskiy olim tomonidan yaratilgan simptom. Buyraklar proyeksiyasida ashi lumbar sohani yengil urish hisobiga og'riqlar bo'lishi musbat hamda sidik tarkibida qizil qon tanachalari, ya'ni eritrotsitlar paydo bo'lishi birgalikda kelishi bu pasternatskiy simptomini musbatligini bildiradi. Chap qo'l kaftini TH12 L2 zona, ya'ni o'zi buyrak proyeksiyasi zonasida oxirgi qovurg'ani arkusini palpatsiya qilsak bo'ladi, topib tur. Shunga monand ravishda shu proyeksiya bo'yicha costa vertebral burchak deymiz. Aynan shu zona nazarda aytilyapti, burchak. Tashqari tomondan proyeksiyasini taxminan olib turib, shu joyiga o'ng qo'lni mushti bilan yengil urib ko'ramiz yoki kaftda yonmachasiga yengil urib ko'ramiz. Yo bo'lmasa, qarama-qarshi qo'lda doska holatga qo'yib turib, ikkinchi qo'limiz bilan u qo'lni ustiga urib ko'ramiz. Plesmester holatida. Qachon musbat bo'ladi? Ya'ni bu simptom musbat bo'ladi, ya'ni og'riq bo'ladi. Buyrak, jon bo'shlig'ida periferik to'qimalarda yallig'lanish bo'lsa. Pyelonefritlar, glomerulonefrit. Buyrak tosh kasalligida. Boshqa ekstrarenal kasalliklarda ham bo'lishi mumkin. Masalan, shu bel dumg'azi, bel segmentlari osteoxondroz, umurtqalar osteoxondroz yoki disk churrasida. Yo'lmasa bel mushaklari miyozitida, nevritida. Umuman tarqalavchi og'riqlar agar o'ng tomonda ketadigan bo'lsa, xolitsistlarda, gepatitlarda ham bo'lishi mumkin irradiatsiya hisobiga. Tashqi jinsiy a'zosi endi penis hamda yorg'oq. Uni ham skrotumda bevosita palpatsiyasi hamda fonar yordamida diafanoskopiya deymiz. Yorg'oqda tarkibiy massasini aniqlash usullari bor. Endi palpatsiya qilish asosan skrotumni kengayishi, og'riqlar bo'lishi, palpatsiya qilish mobaynida og'riqlar bo'lishi, bironta bir mahsulot bo'lishi yoki suyuqlik to'planishi. Bu narsalarni endi biz gidratsiya deb aytib o'tib ketamiz. Nima fanda suv bilan yorg'oq, suv bilan tushash qorin pardani bitmagan vaginal o'simtasini bitmagan holatida yorg'oq qacha tushish hisobiga to'liq yoki noto'liq gidratsiyali bo'lishi yoki funikulatsiyali degan kasalligimiz bor. Funikuli spermatikus kistasi yo bo'lmasa epididimus, ya'ni moyak ortig'ini kistasi shunaqa holatlarda palpatsiya qilish mobaynida aniqlab olishimiz mumkin. Diafanoskopiya degani fonar yoqib ko'rish hisobiga tarkibidagi prozrachnost bo'lsa, значит, это гидрацелли. Agar qanaqadir shaklan har xil shakllik bir yumaloq puzirkali shakli bo'ladigan bo'lsa, u endi bo'lishi mumkin, u yorg'oq grijasi bo'lishi mumkin, yorg'oq churrasi bo'lishi mumkin, chov yorg'oq churrasi. Endi undan tashqari varikatsiyali, bu ham juda kuchli, ko'p uchraydigan kasalliklarimizdan varikatsiyali, varikoz kengayishi. Funikulus spermatikusdan o'tadigan qon tomirlar, ya'ni asosan vena qon tomirlari varikoz kengayishi hisobiga sodir bo'ladigan. Buni endi darajasiga qarab vizual ko'rishimiz mumkin. Birinchi daraja, birinchi, ikkinchi daraja uncha ko'zga ko'rinmas, lekin ikkinchi, ikkinchi, uchinchi darajalar yaqqol ko'zga namoyon bo'ladi. Teri ostidan bo'rtib chiqqan egrisimon, chuvalchangsimon qon tomirlarida to'rini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari rangini o'zgarishi, jarohat tufayli, travma tufayli yorg'oq rangini o'zgarishi yoki penis rangini o'zgarishi holatlari, ko'karishi, qizarishi, shishka hosil bo'lishi yoki bo'lmasa allergik toshmalar toshishi shunaqa narsalarga
e'tibor berishimiz kerak parpas mobaynida. Xo'p, keyingi punktimiz instrumental tekshiruv usullari. Bizga eng muhim, eng keraklik instrumental hozirgi kunda ishlatilayotgan instrumentlarlar texnikalarda aytib o'tamiz. Ultratovush tekshiruvi, sonografiya, rentgenologik tekshiruvlar, kontrastli hamda kontrastsiz rentgenologik tekshiruvlar, radioizotop tekshiruvlar, urodinamik tekshiruv usullari, endoskopik tekshiruv usullari, hozirgi kunda eng zamonaviy sistoskopik yoki nefroskopik tekshiruv usullari hamda sidik pufagini kateterizatsiyalash. Shular haqida gaplashib o'tamiz. Ultratovushlar, ultratovush tekshiruv usuli ultratovushlar yordamida to'qimalarda bevosita to'qimalardan qaytgan nurlar hisobiga hosil bo'lgan muayyan to'qimani shakli, hajmi, joylashgan o'rni, tarkibidagi mahsuloti va ehogenligi, ya'ni nurni o'tkazuvchanligiga qarab gipergipo ehogenligi yoki anehogenlik haqida xarakteristika berishimiz mumkin. Endi o'tkaziladi transkutan usulda, ya'ni ter orqali bevosita shu doimiy ko'rgan usulimiz. Transabdominal qolin bo'shlig'i oldi tomonga yotgan holatda qorin orqali ham UTT tekshiruvini amalga oshirishimiz mumkin. Endokarpalar, transrektal, transvaginal usullarimiz ham bularga mos nima datchiklarimiz ham bor o'zida. Aynan o'sha usul, o'sha aytilgan sohalar orqali tekshiruv amalga oshirilayotganda shu datchiklarni ustidagi nimalarni almashtirib ishlatiladi. Masalan, transrektal, transvaginal ultratovushlarda silindr obrazni nimalarimiz bor. Ustidagi datchigimiz silindr simon bo'ladi. Shunga qarab quyi sidik organlari, prostataga baho berishimiz mumkin. Quyida mana shu UTT tekshiruvida normal buyrak hamda undagi hosil bo'lgan qanaqadir obrazovaniya, kista yoki bo'lmasa bir bo'lishi mumkin karbonkul, abses, apostematoz, buyrak deymiz, pielonefrit asorati shunaqa holatlar bilishimiz mumkin. Normadagi ko'rinishi shu birinchi kartinada ko'rilgan, ikkinchi kartinada kista holati. Aynan ich suyuqlik bilan to'lgani uchun qora soyalanish bergan suyuqliklar. Yoki o'sha ichki suyuqlik bilan to'lgani uchun buyrakda ichki bo'shlig'ini ham ko'rishimiz mumkin bu yerda. Buyrakda ichki bo'shlig'i kengayib ketgan. Yangi trast deformativ kengayishlar, gidrokalikslar, pieloektazik holatlar hisobiga buyrakda parenximasi kichraygan, yupqalashgan, ichki bo'shliq sistemasi bo'lsa kengaygan. Aynan gidronefrotik transformatsiyada shu holat kuzatiladi. Yo bo'lmasa bironta bir yaxshi sifatli hosil o'sma buyrakda. Mana normal to'qimasi buyrakda, kortikal qavati, bo'shliq qavati hamda bu yerda hosil bo'lgan, ya'ni nijni polisda hosil bo'lgan qanaqadir hosili. Ehogenligi sust bo'lgan hosil hisoblanadi. Ya'ni fokal patologiya hisoblanadi. Aynan buyrak tosh kasalligini eho uzida tekshiruvda ham e'tibor beramiz. Buyrak kortikal qavati, kortikuslar hamda tosh va uning soyasiga ham yaxshilab e'tibor berishimiz mumkin, strekalar bilan belgilab qo'ygan. Toshlar o'zi ham ultratovush orqali ko'rinadigan toshlarimiz bor yoki ko'rinmaydigan toshlarimiz bor. Lekin aniq datchiklari to'g'ri qo'yib nima qilib tekshirishda punktualni qilib amalga oshirilganimizda har qanaqa mayda qumlar ham, mayda konkrementlar ham o'zidan soya qoldiradi. Akustik soya beradi. Darzal kuchaytirilmagan ehazich hosili namunasi, ya'ni yog', lipoma, tolali fibromalar yoki aralashtirishli angiolipomalar kabi yuqori darajada aks ettiruvchi to'qimalar uchun xosdir. Kuchaytirilmagan, kuchaytirilgan hamda kuchaytirilmagan eho plotnost hisoblanadi. Eho plotnost deymiz bu narsani. Ikkinchi tekshiruv usullarimiz rentgenologik tekshiruv usullari hisoblanadi. Biz uchun birinchi qadam har qanaqa rentgenologik tekshiruvda obzorni rentgenografiya qilishimiz kerak. To'g'ridan-to'g'ri kompyuterli tomografiya yoki ekskretor nurografiya emas, birinchi navbat obzor rentgenografiya.
abzor ya'ni umumiy rentgenogramma chiqarganda bevosita ko'krak, qorin bo'shlig'i, kichik chanoq bo'shlig'i organlarida umumiy holatiga baho beriladi. Umumiy holatda har qanaqa turdagi rentgen nurlarini o'ziga yutuvchi har qanaqa turdagi konkrementlar yoki bo'lmasa bironta bir moddalar jismlarda bemalol aniqlashimiz mumkin. Bunda ko'proq kompaktligi yuqori bo'lgan to'qima suyak bo'lgani uchun oq rangda suyaklar ko'rinadi. Nisbatan mushaklar ko'rinadi. Nisbatan yupqaroq bo'lgan mushaklar. Keyin parihematoz organlarga e'tibor berishimiz mumkin. İkinci qadamımız ekskretor urogramma. Ekskretor urografiya sidik chiqaruv yo'llarini buyrak va sidik chiqaruv yo'llarini anatoma funksional holatiga baho berish uchun qo'llaniladigan hozirgi kundagi eng informativ rentgenologik usul hisoblanadi. Rentgen kontrastni usul hisoblanadi. Ya'ni kontrast modda yordamida tekshirish. Ya'niki shu buyrak yaxshi normada ishlayaptimi, ekskretor faoliyati yaxshi rivojlanyaptimi, nima bo'lyaptimi, amalga oshayaptimi, o'z vaqtida bo'lyaptimi, shu masalalarda, shu muammolarga yechim topish maqsadida ekskretor urografiya qilinishi shart har qanaqa kasalligimiz. Vena ichiga yuboramiz kontrast modda. Rentgen kontrast moddalar yod suvdagi yengil birikmalari, urografiya triambraz yodalipol, yani yog'dagi eritmasi yodalipol, bundan kam qo'llaniladi. 20 ml miqdorda sekin tomirdan jo'natiladi. 3ta bosqich amalga oshadi bu yerda. Nefrogramma bosqichi, pielogramma bosqichi hamda qaysi bosqich oxirgi pastga tushadigan sistogramma bosqichi 3ta. Значит, buyrak bosqichi deyilyapti bu yerda. Pielogramma jomchalar bosqichi hamda qovuq bosqichi sistogramma hisoblanadi. Aynan venadan jo'natganimizdan keyin yuqori sidik yo'llari holatini baholash uchun 7-chi, 15-chi, 25-chi va 40-chi daqiqalarda tasvirlar olinadi. Ya'ni shuncha tasvir olinadi. Va 1 soatda 60-chi yoki 90-chi daqiqada oxirgi yana 1 soatda olinadi. Bosh oxirgi bosqichini bilishimiz uchun. Normada 1-3 daqiqa mobaynida kontrast modda bevosita to'la qonli buyrak jomcha kosacha jomchalar egallashi lozim. Kosacha jomchalar egallashi lozim 3 daqiqada. Qolgan keyingi 7-chi, 15-chi, 25-chi daqiqalarda aynan piela uretral sohadan to machetochnikda yuqorgi, o'rta va pastki 3dan 1 qism sohalari yuksta vizikal sohagacha kelib, to qovoqqacha tushish kerak shu nimalar mobaynida. Chunki eng muammoli joy ham shu yer hisoblanadi. Aynan obstruksiyaga moyil bo'lgan hudud machetochnik va uni qismlari hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tgan qismlarimiz. Oxirgi 1-soat, oxirgi 60-chi 90-chi minutda qilamiz. Unda kontrast modda bevosita qovoqqa to'plangan bo'lish kerak normal holatda. Shu minutlardan kechikayotgan bo'lsa, masalan, 15-chi daqiqada qarasiz ham hali ham pus pielouretral sohadan o'tmayotgan bo'lsa, значит, bizda fikr bo'lish kerak, shu sohada qanaqadir o'tkazuvchanlik buzilgan, normal passaj buzilgan. Yoki 40-chi daqiqaga kelganda machetochnikning o'rtasida, o'rta 3dan 1 qismida to'planib, bu yog'iga juda ham oz miqdorda o'tayotgan bo'lsa, znash bu haqida ham o'ylab qo'yishimiz kerak. Sidiknaya haqida. Ekskretor urogrammada rentgen musbat toshlar, rentgen pozitiv toshlar deyapmiz. Rentgen qabul qiladigan toshlar soyasi kontrast moddada qatlamlanish hodisasiga yuzaga keladi. Üstü-üstü paslayeniye deyimiz, katlamlanış hadisası tufayla körünmeye kalışı mümkün. Keyingi tasvirlerde, yani keyingi minutlardaki tasvirlerde payda buladı. Çünkü sidik hisobiga, çünkü kontrast moddagi singişe, o'sha konkrement kontrast moddagi singib turib, keyin o'zini mahsus xususiy shakliga ega bo'lgandan keyin yo'llarda aniqlanadi. Rengini negatif taşlar bu ise kontrast moddanı toldırıştı defekt hasıl kılın. O'zida toldirmaydi, shu joy bo'shliq bo'lib qolib ketadi defekt bo'lib. Shu hisobiga ham toshlarni farqlab olishimiz kerak. Rengini pozitiv, rengini negativ. Aynan hali uzilish bo'lgan joyda, значит, bu yerda qanaqadir konkrement bor. Rengini negativ konkrementimiz bor ekan deb aytib o'tib ketamiz.
Uretropiyelografiya, retrograd hamda antigrad. Uretropiyelografiya navbatdagi 4-chi instrumental tekshirishimizda UZI, obzor rentgenografiya, ekskretor hamda endi uretropiyelografiya. Bu sidik nayi hamda jomchalar bo'shliqlariga baho beradigan usul. Bu ham rentgen kontrast usuli hisoblanadi. Kontrast moddani transurektral yoki transurektral retrograd tarzda jo'natish. Ya'ni pastdan yuqoriga jo'natish. Tashqi tabiiy teshik orqali kontrast moddani jo'natish hisobiga sodir bo'ladi. Ushbu tekshirish turli xil kelib chiqadigan sidik yo'llari torayishi, sil kasalligi, yuqori sidik yo'llar o'smalari, rentgen negativ toshlar, sidik tizimining anomaliyalari, shuningdek nefrektomiyadan keyingi sidik pufagini vizualizatsiya qilish uchun ishlatiladi. Ya'ni bevosita sidik pufagiga baho berish, sidik yo'llariga baho berish, uni holatini tekshirish, undagi deformativ holatlar bormi yo'qmi, undagi normal topografiyasiga egami yo'qmiligini baho berishda ishlatiladi. Faqat jo'natish yo'li pastdan. Va pneumouretropiyelogramma ham bor. Pneumouretropiyelografiya. Uni past kontrast moddalar, past konsentratsiyali kontrast moddalar jo'natiladi yoki gaz. Odatda kislorod, tabiiy kislorod jo'natish mumkin. 6-8 cm kubda jo'natishimiz mumkin. Rentgen nurlari salbiy toshlarni tashxislash uchun, rentgen negativ toshlarni tashxislash uchun jo'natilib ko'rinadi havo. Chunki aynan shu havo bor joy, jo'natilgan havo. Bu bevosita rentgenoskopiya bilan parallelni olib boriladigan protsess, rentgen xonasida o'tkaziladigan protsess yoki S2G rentgen nazorat ostida o'tkaziladigan protsess. Bevosita shu havoni yuborish natijasida rentgen snimka qilinadi. Havo o'ziga nima tortmaydi, kontrast modda olmaydi o'ziga va o'zi havo yurgan joylar o'zini iziga shu oqlik holatiga olib kelib qo'yadi. Oq bo'lib ko'rinib turadi chunki u yerda havo yurmaydi, o'ziga nima olmaydi. Aniq chegarasi bilinib turadi. Antegrad, retrogradni qarshi tomon. Endi antegrad pielografiya nefropielastomiya yoki teri orqali punksion, ya'ni perkutan punksion yo'li bilan rentgen kontrast moddani jo'natish hisobiga aniqlanadigan usul hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri bu pielokalitsial tizim aynan kontrol nazorat ostida perkutaneus teri orqali to'g'ridan-to'g'ri kiriladi, teri osiyoq klichatka qilib, bevosita parenximaga kirib, to'g'ri shu jomcha bo'shlig'iga kirib boriladi. Aynan shu joyda o'zidan kontrast moddani jo'natish, bu yerdagi jomchalar, kosachalarga xarakteristika berish, ularni nimasini ko'rish yoki pielouretral sohaga xarakteristika berish hamda yuqori machtoshnikkagacha borishi mumkin bu holat. Uretral obstruksiyani tabiati va darajasini aniqlab beradi bizga. Qayda qanaqa obstruksiya bu? Konkrement hisobigami, struktura hisobigami, aberentsiya sud hisobigami, aberent qon tomirlar hisobigami? Yo bo'lmasa qorin pardani tortqilarining ezilishi hisobigami yoki anomaliya hisobigami, nima hisobiga bo'layotganini aniqlab beradi. Chunki obstruktiv kasalliklar, ya'ni urolitioz juda ko'p protsentlar bilan pielouretral sohasida obstruksiya sababidan kelib chiqqan. Shu sababli ham aynan shunga ko'proq point qo'yilgan. Sistografiya usuli. Sisto aynan qovuqni tekshirish usuli. Sidik pufagini yana transuretral rentgeno kontrast modda bilan to'ldirish orqali rentgenologik tekshiruv usuli. Bu ham retrograd uretropiyelogrammaga o'xshash. Yana bu yerda endi uretrga jo'natilmaydi, sis oz miqdorda qilinadi. Kontrast modda faqat qovuqni o'zini nima xarakteristika berishimiz mumkin qovuq hamda uni ustyalari, ya'ni uretr kelib ochiladigan og'izlarini bahosini ko'rishimiz mumkin. Tushuvchi sistografiya, ko'tariluvchi sistografiya, ekskretor urografiya paytida tushuvchi sistografiya qilishimiz mumkin. Ko'tariluvchi, ya'ni retrograd sistografiya qilishimiz mumkin. Tushuvchi sistografiya ekskretor urografiya paytida sidik pufagini standart rentgenologik tekshiruv usuli. Uretran obstruksiyasi tufayli kateterizatsiya qilish mumkin bo'lmaganda sidik pufagini holat haqida ma'lumot olish uchun eng informativ usul hisoblanadi.
Oddiy buyrak funksiyasi bilan vena kontrast modda jo'natgandan keyin 30-40 minut o'tgach sidik pufagida aniq soyasi paydo bo'ladi. Keyin yana 60-90 minutlarda yana qayta olinadi. A retrograd sistografiya ashu kateter o'rnatamizda, ashu kateter orqali sidik pufagiga jo'natiladi. Suyuq mod, suyuq kontrast modda yoki gaz simon modda kontrast qilib jo'natiladi. Bunda ko'proq modda jo'natiladi, chunki sidik pufagiga hajmiga monand ravishda 200-250 ml kontrast modda yuboriladi. Rentgenogrammaga olinadi. Maqsad aniq shaklini bilish yoki undagi konkrementlarga baho berish. Miksion sistografiya kontrast moddadan bo'shatish paytida sidikda kateter orqali kontrast modda jo'natdik. Kontrast modda bilan nima qilish payt, to'ldirish paytida asha rentgenoskopik xonada bo'ladi bu narsa. Siyish bemorni siyishga nima qilamiz? Aytamiz. Siygan paytida, ya'ni asha detruzor mushaklari qisqarish hisobiga kontrast moddani chiqib ketishi, kontrast moddani eksisiya chiqib ketishi va shu bilan birga refluks vezkuritrar refluks kasalligi tashxis qo'yish uchun ishlatiladigan usul hisoblanadi. Mana ushbu rasmda yaxshilab e'tibor beramiz. Aynan kontrast moddan chiqib ketishi bilan birga chap tomonda ko'ryapmiz, ozgina refluks bo'lishini mana. Refluks aynan shaklini yo'qotgan, qisman kontrast moddani yuqoriga yo'nalganligi hisobiga qisqarganda tashqi muhitga chiqib ketish bilan birga orqaga retrograd refluks holati ham amalga oshyapti. Yuksta vezikal qism sirkulyar mushaklar yetishmovchilik holatlarida, shuningdek sidik yo'llarining orqa qismlari, strektura, sidik yo'llari klapani, sidik yo'liga ektopik sidik chiqarish teshigi bo'lgan bemorlarda, ektopik machitoshniklarda ko'proq diagnostika qilishda muhim ahamiyatga ega. 5-chi usul kompyuterli tomografiya. Eng informativ diagnostik usullardan biri an'anaviy rentgenografiyadan farqli o'laroq CT inson tanasini ko'ndalang kesmalari mana ko'ryapmiz, ko'ndalang kesma, aksial kesma 1-10 mm bo'lgan qatlamli tasvirni olib beradi bizga. Ya'ni ko'ndalang tomo degani kesma degani, kesib ko'rish deyapti. Multi spiral kompyuterli tomografiya. Rentgen kontrast va 3 o'lchamli rekonstruktiv multispiral kompyuter tomografiya hozirgi zamonaviy urologiyada muhim ahamiyatga ega. Ko'rsatmalar bor, yuqori tomografiyaga ham, bunga ham har qanaqa buyrak kasalliklarida, buyrak kistalari, buyrak va buyrak usti bezini plazmalarda, obstruktiv kasallikda, urolitsiozlarda va boshqa mega ureter holatlarida, boshqa patologik abnormal holatlarda ko'proq informativ hisoblanadi bizga. Bevosita to'qimalarda, hatto har bir to'qimani o'zini shaklan kartinkasini beradi bizga multispiral hozirgi kunda eng oxirgi, eng aniq bizga to'shnit qo'yib beradigan. Buni turli xil holatda mana buyrakda o'zini haqiqiy informativ tabiiy nativ holatda ko'rishimiz mumkin. Undagi jomchalarda pleuritlar sohani hamma yo'q, agar tosh bo'lsa yoki aberentsiya bo'lsa, un bilan kesishgan sohalarda qovoqqa kirilayotgan qismlargacha e'tibor berishimiz mumkin. Aniq bizga konkretno hatto tosh borligini ham bildirib beradi. Ya'ni PET ham ko'proq endi o'sma kasalliklarida oxirgi paytlarda kuzatiladigan rakovay bolezningi ko'proq pozitron emission tomografiya, radionuklid tomografiya deymiz, ikkinchi nomi shu narsa biz uchun eng oxirgi usul hisoblanadi. Magnit rezonans tomografiya. Magnit maydoni hosil qilib, inson tanasi to'qimalarini vodorod bilan to'yilganligi, ular turli xil atom va molekulalar bilan o'ralganligiga bog'liq magnit xususiyatlariga asoslangan usul hisoblanadi. Magnit maydon ostida to'qima organlari turli xil holatlari o'zi normal topografiyasini bizga rasm holatida, grafik holatda chiqarib beradi. Üç
3ta perpendikulyar proyeksiyada amalga oshadi. Ko'ndalang usulida mana ko'ndalang kesimida yo'masa frontal usulida aynan shu usulimiz frontal usuli hisoblanadi hamda sagittal usulida. Sagittal kesmamiz mana bu sagittal kesma hisoblanadi. Aynan shu 3 xil o'lchamli kesmada bevosita to'qimalarigacha bu ichigacha kirib boradi. Aynan o'sha joylashgan o'sma kasalligi yoki o'sha joylashgan to'qimadagi patologik o'choqni bizga aynan qayerda joylashganligi, har birta organning orqa yuzasidan, orqa oldingi yuzasidan medialmi, lateralmi xususiyatlarda tushuntirib beradi qayerdaligi. Radiatsion diagnostikaning boshqa usullarga nisbatan MRTning afzalliklari ionlashtirish nurlari yo'qligida. Har qanday tekislikda ko'rish qobiliyati hozirga aytib o'tganimiz, tabiiy to'qimalar kontrast tufayli anatomik tuzilmalar aniq tasvirini o'z ichiga oladi. Radioizotop tekshiruv usullari. Bu usullar ham hozir ham qo'llanib keladi, lekin yuqoridagilardan ko'ra sustroq. Tekshirilayotgan organdagi qon aylanishi holatini miqdori baholash, to'qimalardagi metabolik o'zgarishlarni, radionuklid diagnostikasi ko'proq o'rganadi. Radioaktiv izotoplar ishlatish natijasida organizmga kiritiladi va uni tarqalishi nazorat qilib ko'riladi. Tarqalgan paytida keyin snimkaga kartinasi olinadi va o'sha tarqalgan joylari o'zini maxsus lokalizatsiyasi bilan shakl chiqarib beradi aynan o'sha to'qima uchun. Biz uchun eng muhimi buyrak scintigrafiyasi deymiz, aynan shu kartinka hisobida. Radionuklidli buyrakni skanerlash. RNA scintigrafiya deymiz. Diagnostik tekshiruv usuli organizmni oz miqdorda radioaktiv dori, radiofarm preparat kiritish va gamma kamera yordamida buyraklar tasvirini olish. Aynan shu radioaktiv modda shu gamma kamera nurlariga javob, ya'ni qaytarish, nur qaytarish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun ham o'zini mas shaklan xususiyatini ko'rsatib beradi. Nisbiy holatini ko'rsatadi. Nisbiy holatda, nisbiy hajmi, nisbiy konfiguratsiyasi aniq holat emas, mana ko'ryapsizmi, xira holatda. Aniq holat emas, lekin aynan chuqurlashgan va yirik patologik o'choq ko'proq bizga gamma nurlarini olib beradi, shu sababli ham to'qroq tusda bo'ladi. Manipulyatsiya, muhim manipulyatsiyalarimizdan sidik pufagini kateterizatsiyalash. Kateter, ya'ni kateter naychalar yordamida amalga oshiriladigan protsedura hisoblanadi. Sidik yo'llariga kirish uchun maxsus tayyorlangan naychalar. Uretral kateterlar hamda sidik naya uretral kateterlarga bo'linadi. Sidik pufagiga transuretral kiritish yo'li yordamida ham diagnostik ham davolash maqsadida amalga oshiriladi. Kateterlar materiali qattiqligi, tuzilishi va konfiguratsiyasi bo'yicha farqlanib ketadi. Sharier shkalasi bo'yicha farqlanadi. Aynan shunga qarab turib biz tanlab o'tib ketamiz quyidagi shkalasi bo'yicha. Bu yerda razmerlari 8-10-12, bu razmer nomlari, bu ichki diametr, kateterning tashqi hamda ichki diametri bo'ladi. Ichki diametri, tashqi diametri va ranglarigacha qilinadi. Uzunliklari ham millimetrda aytib o'tib ketilgan. Kateterlar normada uzunligi 24 dan 36 santimetrgacha, ya'ni 240-360 mm bo'lishi mumkin. Kateter uchi, tumshug'i, teshiklari mavjud, tanasi hamda qismi pavilyonlar, orqa qism sidik yo'llari drenajlaydigan tizimga ulanishga xizmat qiladigan pavilyoni bo'ladi. Mochovoy mishokka ulanib ketadigan qismini nazarda tutyapti. Aynan ko'p ishlatiladigan Nelton kateter, Timman hamda Petzer, lekin biz uchun muhimi Foley kateterlari. Aynan ko'rsatmalar ushbu kasallikda operatsiyadan oldin har xil turli xil urologik operatsiyalar aralashuvlardan oldin qo'yiladi, sidikda bevosita chiqib turish maqsadida diagnostik usulda yoki o'sha sidik pufagini yallig'lanish kasalliklarida sidik pufagini bevosita yuvish maqsadida sidik pufagini antiseptiklar bilan yuvish maqsadida qo'llaniladi. Foley kateterlar sidik pufagini transuretral yoki suprapubikal hosil bo'lgan teshik orqali kateterizatsiya qilish va drenajlash uchun
eng universal va ko'p qirrali asbob hisoblanadi. Transuretral yobilmasi qov ustidan qachon olinadi? Qachonki pastki siydik infravezikal obstruktiv kasallik bo'lganda biz suprapubikal holatda siydikda tashqariga chiqib ketishini ta'minlaymiz. Aynan hozir aytganimiz bosh qismi, tana qismi hamda pavilyon qismi deb aytdik-ku, aynan nimaga ulanib ketadigan qism. Va quyidagi qism orqali biz izotonik rastvor yo bo'lmasa oddiy disirlangan suv orqali ichkariga suv kiritamizda rastvor kiritamiz va sharcha hosil qilamiz. Bu sharchani vazifasi qovuqqa kirgandan keyin qaytib chiqib ketishini oldini olib turadi. Bu hech qanaqa tafsilligida chiqib ketishiga to'sqinlik qilmaydi. Buni periferik qavat hisoblanadi. Periferik qavat shishganlik hisobiga har xil ta'sirlar natijasida nimani kateterga chiqib ketmasligini oldini oladi. Bu yerda silikofan kateterlashda manipulyatsiya videosi bor. Telefonda yoki noutbuklarda ko'rinadi. Undan tashqari uretrani bujlash, bugniyash mana protseduramiz ham bor. Aynan struktura holatida bu yerda zond bujlash sidik yo'llarga yoki oqma kanallarga, svishchevoy kasalliklarga ishlatiladi. Aynan sidik yo'llardan tashqari boshqa kasalliklarga. Kengaytiruvchi asboblar bujlar hisoblanadi. Masalan, qizilo'ngashda ham ahalizik yoki kuyish kasalliklarida bujlash protsedurasi amalga oshiriladi. Uretrani ham aynan struktur holatida bujlash amalga oshiriladi. Joylash, torash darajasini aniqlash, uretrani joylashishiga baho berish, turli xil manipulyatsiyalar oldindan uretrani kalibr, uretrani o'zini normal kalibridagi nimani tanlab olish ham muhim ahamiyatga ega. Buj apparatini. Metal asboblar, turli o'lchamdagi zanglamas metal asboblar hisoblanadi. Sharir shkalasi bo'yicha kalibrlangan bo'ladi-ku. Kuchli rivojlanib ketgan strukturalar uchun ipga o'xshagan, zondga o'xshagan kateterlar qo'yiladi yoki vintli bujlar deb aytamiz. Kichik ipsimon zondlar kiritiladi, so'ng sidipufaga kirganda zondni chiqadigan uchiga buj tiqiladi. Dastavval xuddi stand qo'ygandaqa, birinchi zebra chiziq tortib qo'yilgandaqa ingichka ip qo'yib kirgiziladi, ustidan buj apparat kiritiladi sekin-astalik bilan. Uretrani devorini shikastlab yoki yirtib qo'ymaslik maqsadida sekinlik bilan kiritilib, o'sha yerda kengayma hosil qiladi. Sidik nayini stentlash. Bu ham protsedura. Buyrakdan sidik yetarli darajada chiqishini tiklash uchun sidik nayiga qo'yiladigan 2-3 ochiq naycha hisoblanadi. Ko'rsatma: sidik tosh kasalligida, aynan nefrolitioz kasalliklarida yo bo'lmasa umuman uralitioz kasalliklarida sidik nayidagi turgan toshlarni olib chiqqanimizdan keyin albatta u yerda stentlab qo'yamiz. Stentlar mana ko'rib turganimizdek stentlar 2-3 ochiq naycha. Buni 1-3 buyrak jomchasida, 2-3 bo'lsa qovuqda joylashgan, oxiri burama hosil qilib tugaydi. Aynan bu uni immobilizatsiyasini ta'minlab beradi. U 8 soatdan 20-25 kungacha turishi mumkin. Kasallikda hamda kasal bemorda individual holatiga qarab. Asosan tosh hamda struktur kasalliklar. Operatsiyadan keyin macheточник uretra o'zini shilliq qavatini tiklab olish uchun naycha qo'yib beramiz. Sodda qilib tushuntiring. Shu naycha orqali sidik chiqib turadi tashqariga. Aynan shu yerda ham stentlashdi videosi bor. Ko'rib olamiz. Ura flowmetriya. Uro sidik flow oqim metr o'lchayman. Normal siyakkan paytidagi sidik oqimini o'lchash. Aynan shu grafikda ko'rib olaylik. Shu grafik asosan bu normal holatdagi sidik oqimiga baho berish uchun qilingan grafik. Erkin siyish paytida sidikni hajmli oqim tezligini dinamikasini to'g'ridan to'g'ri grafik usulda qayd qilish metodi hisoblanadi. Ya'ni sidik chiqarish jarayonini aks ettiradi. Endi detruzor faoliyatini ham detruzorlar qisqarishi to sirkulyar mushak bu sidik pufagida bo'yin qismida sirkulyar mushaklarda ochilishi umuman prostatik qismdagi mushaklarda ochilishi hisobiga sidikni oqimini tezligi o'lchanadi. Dastavval shu krivay shu qo'ng'iroq shaklini eslatadi, shu qo'ng'iroq shaklda bo'lish kerak. Dastavval
kuchayishi, so'ng o'rtacha tezlikka tushib kamayish. Sedikni hajmiga monand ravishda. Ya u yoki bu buzilishi shubhalanishni imkon beradi. Ya'ni bironta bir kasallikka shubhalanishimizga imkon beradi. Aynan qaysi kasallik? U obstruktiv kasalliklar bo'lishi mumkin, u prostatitlar yoki xavfsiz o'smalar. Prostata bezi xavfsiz o'smalarida aynan sedikni oqimini, sedikni tezlashishi napori kamayib ketadi. Ya'ni uroflometriya shuning uchun ham amalga oshiriladi. Endoskopik tekshiruv usullari hozirgi kundagi eng zamonaviy oxirgi usullar endoskopik, ya'ni organizmga tashqi tabiiy teshiklar orqali kiritilib, unga diagnostika hamda davolash uchun ishlatiladigan har xil turdagi aralashuvlar. Maloinvaziv, kam invaziv va kam qonlik usullar. Rigid, ya'ni qattiq hamda egiluvchan endoskoplar yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni bularga sistoskop, ureteroskop, uretropiyeloskop, nefroskop, sistouretroskop. Shunaqa apparatlar yordamida bevosita kirib ko'riladi transuretral. Uretroskopiya usuli. Maxsus optik qurilma uretroskop yordamida uretran endoskopik tekshiruv usuli. Sidik oqimi bo'ylab harakatlanish, har sidik oqimi harakatiga sidikda ichki tashqi uretran ichki shilliq qavatiga baho beramiz. Aynan video monitoring qilib. Bu o'zi kamdan kam holatlarda o'zi uchraydi. Ko'p holatlarda uretra sistoskopiya birgalikda keladi. Bevosita sidik pufagi ham tashqi kanalni ko'rgandan keyin sidik pufagini ham bevosita ko'rish mumkin. Ko'p protsedura birgalikda keladi. Uretroskop yordamida har xil malformatsiyalar tashqi chiqaruv kanalidagi malformatsiyalar, u nima bo'lish, gipospadiya, epispadiya bo'lishi mumkin, turli xil formadagi yoki hozir ko'rganimizda struktura bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa qanaqadir yarali holatlar bo'lishi mumkin, oqmalar bo'lishi mumkin, nima boshqa nimalarga yoki tashqi muhitga begona jismlar, toshlar, divertikullar juda ko'p uchraydi. Sidikullar o'smalari bo'lishi mumkin, shular tashxislash maqsadida qilinadigan protsedura. Sistoskopiya sisto qovuqni ko'radigan maxsus optik qurilma sistoskop yordamida sidik pufagini endoskopik tekshiruv usuli hisoblanadi. Bu ham bir xil diagnostik va terapevtik muolajalarni o'tkazish uchun mo'ljallangan asbob. Bu bilan bir qatorida davolash deganda bu yer sidik yo'llarini, ya'ni qovuqni yuvish, kateterizatsiya qilish, biopsiya olish, koagulyatsiya qilish qon ketishi bo'lganda yoki begona jismlarda yod jismlarni olib tashlash, toshlar bo'lsa ularni olib tashlash uchun ishlatiladigan qurilma. Uni funksionalligi ham shunda. Qattiq, ya'ni rigid sistoskoplar, video monitor qiladigan, ya'ni video sistoskoplar, kateter qo'yadigan sistoskoplar hamda ko'tarib beradigan ham kateter qo'yadigan multifunksional sistoskoplar. Sistoskop o'tkazish texnikasi bemor ginekologik stolda orqasi bilan yotgan tizzalari bukilgan holatda bo'ladi. Umumiy anesteziya ostida yoki spinomozgovoy anesteziya qilinadi. Beldumg'aza segmenti 3-4 beldumg'aza segmentini anestetik yuborish hisobiga aynan o'sha soha innervatsiya qiladigan organlar, ya'ni 4-chi bel umurtqasidan pastda bo'lgan hamma organlarda sezish, ya'ni og'riqni sezish funksiyasi nimasi yo'qoladi. Hissiyoti yo'qoladi. Endoskop, ya'ni uretrotsistoskop sidik yo'llari tashqi teshigiga orqali kiritiladi. Transuretral. Kiritilish mobaynida doimiy suyuqlik bilan ta'minlanib kiritiladi. Suyuqlik bilan birgalikda boradi. Ya'ni u fizrastvor bo'lishi mumkin. U fizrastvor bevosita yo'llarini ochib berish, har qanaqa sliz, spayka bir narsa har xil holatlarda oldini olish maqsadida yo'llarini ochib berish va kanalni kengaytirib berish vazifasini bajaradi. Aynan suyuqlik. Oldingi qismlar tekshiriladi. Biznash kirilish mobaynida ko'ramiz, bir uretroskopiya qilamizda, bevosita keyin sistoskopiyaga o'tib ketib qolamiz. Sifis pubisga yaqinlashganda uretroskop pastga yo'naladi. Demak, biz instrumentni yuqoriga, vertikal holatga kirib turib, keyin aynan shu sohaga yetganda pastga qarab yo'nalamiz. Sidik yo'llar orqa qismidan o'tib, sidik pufagiga kiramiz.
suv yordamida qovoqni to'ldirish sun'iy ravishda to'ldiriladi va shu to'lgan qovoq yordamida bemalol ichki sferasi, shilliq qavati, u yerdagi holatlarga baho beramiz. Dastavval oldingi devoridan, tubidan boshlanadi. O'z keyinchalik qolgan lateral orqa devorlari ko'riladi. O'ng va chap ussiyalar, ya'ni uretra og'izlari ko'riladi. Leta uch burchagini ham ko'rib qo'yishimiz mumkin. Patologik protsess tez-tez rivojlanadigan joy. Leta uch burchagining ikki nimasi burchagi yuqori ikki burchagida o'sha hozir aytganimizdek ussiyalar, ya'ni chiqish qismi, og'iz qismi joylashgan bo'ladi aynan. Bu yerda video tasvirlangan ko'rishimiz mumkin. Ureteroskopiya. Maxsus optik qurilma ureteroskop yordamida yoki uretra PLoskop yordamida siydik yo'llari va buyrak bo'shlig'i tizimini endoskopik tekshirish usuli. U qattiq, rigid, yarim qattiq va moslashuvchan, egiluvchan ureteroskoplar mavjud. Bu birinchida turgan rasmimiz bu egiluvchan ureteroskop, uretra PLoskop, ikkinchidagi rigid, qattiq uretra PLoskop. Siydik yo'llari, machetochnikdagi har qanaqa patologik protseslar baholashga diagnostik hamda davolash. Davolash qanaqa? Biopsiya olish, kontaktli litotripsiya qilib ko'rish, lita ekstraksiya qilish, toshlarni parchalash, toshlarni olib chiqish yoki o'sha lazer yordamida kombinatsiyalangan muolaja o'tkazish, maydalash. Shunaqa protseduralar ham amalga oshiriladi. Nefroskopiya. Nefro buyrak maxsus optik moslama nefroskop yordamida buyrak bevosita jomcha bo'shlig'i va kosachalarni endoskopik tekshirish usuli hisoblanadi. U bevosita lumbar sohadan, ya'ni bel sohadan taxminiy proyeksiya qilib perkutan, ya'ni ter orqali bevosita to'g'ridan-to'g'ri jomcha bo'shlig'iga kirish yo'li bilan amalga oshiriladi. Albatta kirishdan avval uzi yordamida buyrak normal lokalizatsiyasi aniqlab olinadi. Portativni uzi yordamida keyin S-duga renginoskop yordamida nazorati ostida amalga oshiriladi. Terida kichik kesma hosil qiladi. Buyrak qorin bo'shlig'i tizimini maxsus igna bilan tekshiriladi. Bigiz igna bilan tekshiriladi. Maxsus. Teshilgan iboylab teridan buyrak hamda jomcha bo'shlig'igacha sun'iy oqma yo'l shakllantiriladi. Teshilgan ib. Kontrast modda renginoskopiya nazorat ostida ketyapti. Kirish mobaynida kontrast modda jo'natib ko'ramizda va shu jo'natilganiga qarab kosacha jomchalar shaklini egallasa, значит biz to'g'ri bo'shliqqa tushgan bo'lamiz. Hosil bo'lgan to'liq aniq adekvat oqma qilganimizdan keyin ushbu yo'lni kengaytirish maqsadida bu yordamida nefroskopni tabiiy o'lchamiga mos ravishda kengaytiramiz. Kengaytiramiz. Va kanal hosil qilamiz, surunka, soxta kanal. Va nefroskop o'sha kanal orqali kiritiladi, to'g'ridan-to'g'ri buyrak bo'shlig'iga tekshiriladi. Diagnostik hamda terapevtik davolash. Nefrolitotripsiya, nefrolita ekstraksiya amaliyotlari amalga oshiriladi. Albatta, bu amaliyotdan keyin aynan ashi perkutan usulida o'sha yerda o'zidan nefroskop yordamida o'sha yerda o'ziga stent qo'yiladi. Buyrak jomchasidan to qovoqqa tushadigan stent qo'yiladi. Shu yerda ko'rsatib o'tilgan kichkina video manipulyatsiyadan iborat. Video prezentatsiyasi shundan iborat. Qolganlari sizlar bilan darslarda diskussiya mobaynida o'rganib chiqamiz.